Her hal içimlikler o geldi. Kanya şuna kadar sınar koruydu. Siz evvel kanya geçken misiniz? Yok. Ona kadar sınar açma geldim. Kiyim menge maç bile kaçırdı. Öç öç de kolumge tutkazı. Ne oldu? O yüzü, aklı yüzü, şu yüzü yok attınız mı uçan içkenizdeki? Sayoq yurgan tayoq yeydi deb bekorga aytmasa kerak. Aziz vatandoshlar, Jasur Umirov 3 yildan to 20 yilgacha qamalish ehtimoli yuksak. 10 oktyabrdan uje jinoyat ishi qo'zg'atildi Jasur Umirov va uning oshnalariga. Aziz vatandoshlar, bu video kengroq tarqalishi uchun, yetib borishligi uchun tegishli yerga va tegishli insonlarga sizdan atiga bu videoga yetdim deb yetti harakat bilan bir dona like bosishingizni iltimos qilaman. Kimda-kim bu videoga like bosib o'z ehsonini menga bildirgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin va albatta Allohim chiroyli qilib taqdirlab qo'ysin. Demak, videoni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men, ha, o'sha siz sevgan, siz bilgan va ayni onda siz tomosha qilayotgan inson Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz vatandoshlar, bugungi xabar juda ham dolzarb va anchadan beri kelayotgan, anchadan beri jumboq ichida turgan mavzu haqida bo'ladi. Ya'ni Jasur Umirov voyaga yetmagan 1-kurs talabasini buzib qo'ygani va zo'rlagani haqida. Va albatta ko'p faktlar bor, hozir sizga birin-ketin isbotlab tushuntirib o'taman. Dastavval bilasizlar, bu kanal sizlar uchun xizmat qiladi. Kimda-kim obuna bo'lgan, ya'ni kimda-kim obuna bo'lmagan, o'shaning uchun pastda podpisatsiya tugmasi bor, qizil rangda. Va bu narsani obuna bo'lishi juda yaxshi bilasiz. Iltimos, bu kanalga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlashingizni iltimos qilaman. Zero aytganidek, bu kanal faqatgina sizlarga xizmat qiladi. Agar kimda-kim green karta to'ldirtirmoqchi bo'lsa, shaxsan ishonchli va eng tezkor green karta to'ldirish xizmatini o'zim taqdim etaman. Ekranda ko'rgan nomerlaringiz orqali shaxsan menga bog'lanib, green kartalarni chiroyli ishonchli to'ldirtirishingiz mumkin. Hammasini o'zim bajaraman va albatta kichkinagina to'lovi bor. Videoga, ya'ni mavzuga o'tamiz. Aziz vatandoshlar, Jasur Umirov esilarda bo'lsa, bir necha oy oldin o'sha Jasur Umirov bilan bir bog'liq juda ham ko'p jinni ketdi, ma'lumotlar tarqab ketgan edi va buni ko'pchilik yashirdi, J, U deb boshqa qildi va shaxsan o'zim Jasur Umirovligini isbotlab videoda gapirib o'tdim. Ya'ni bu Jasur Umirov ekan deb. Va bu yerda otasi bilan gaplashdi va hokazo shunday bir nima deydi, shunga o'xshash videolar tarqab ketdi. Bu yerdagi o'sha nag'iz, bu yerdagi sabab 16 yoshli voyaga yetmagan qizni buzilgani, zo'rlangani haqida edi. Hozir sizlar bilan o'sha eski holat bilan ozgina tanishish maqsadida qisqacha video rolikcha bor, o'shani birgalikda tomosha qilamiz. Undan keyin Jinoyat kodeksining 118-moddasiga binoan nima qanday qaror bo'lganini birgalikda tushuntirib o'taman. Siz ham o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldirishingizni tavsiya qilaman. Zero bu videoda aynan Jasur Umirov va albatta zo'rlangan qiz oilasi ham o'qiydi. Oqilona, kimga qanday fikrdasiz, bemalol yozib qoldirishingiz mumkin aziz vatandoshlar. Ha, bu arada shaxsan menga ham kommentariyaga so'kinadigan gapingizni yoki omadingizni tilab yozishingiz mumkin. Demak, videoda ko'ramiz, marhamat. Har xil ichimliklar olib keldi. Kanyak, shunaqa narsalar ko'rdi. Siz avval kanyak ichganmisiz? Yo'q. Unaqa narsalar ichmaganman. Kiyim menga majburlab ichirdi. Ich, ich deb qo'limga tutqazdi. Nima bo'ldi? O'zingizni, aqlingizni, shu yuzingizni yo'qotdingizmi o'sha ichkanizdagi? Meni chaqirdi. Senga gapim bor. Do'koning menga seni qiz bola emas deb aytdi. Dedi. Shunaqami? Yo'q. Unga ham aytdim, unaqa emas. Dugonamni chaqirmoqchi ham bo'ldim, qo'ymadi. Men turmoqchi bo'ldim, o'rnimdan ustiga bilan yelkamni bosib olgan edi. Keyin nomusingizni aytdim. Keyin chiqib ketdi. Baqirdi. Baqirganimdan keyin hammasi keldi, ko'chaga chiqib ketdim. Ko'chaga chiqqanimdan keyin mashinani haydab keldi-dagi sochimdan tortib urib mashinaga mindirib tashladi. Oqshom? Ha. Ko'chada odamlar yo'qmi? Yo'q. Bu uyda hech kim yashamasmidi yordam berishga? O'zini odamlar. Keyin nima bo'ldi? Keyin do'konimnikiga qo'yib ketdi. Do'koningizni opasinikiga mi yo do'koningizni o'zinikiga? O'zinikiga. O'sha voqealar bo'layotganda do'koningiz sizga yordam bermadi? Yo'q. Endi hozir nima o'ylayapsiz? O'zingizni qanday his qilyapsiz? Kelmayapti yashagan. Agar
Shu narsa o'xshamasa o'zimni o'ldirmoqchiman, juda ham qiynalib ketdim chunki. U ham mendek azoblanishni xohlayman, shuncha oydan beri qiynalib yuribman, o'zi hali ham rohatda yuribdi. Har kun o'lib tirilaman. Dadam bilan mazalib to'yda yashayapman. Qonun oldida javob berishni xohlayman. Qiynalishni xohlayman, u ham menga o'xshab. Xo'p, aziz vatandoshlar, ba'zi bir o'sha xabar beruvchi saytlarda xabarlariga ko'ra, Jasur Umirovga 10 oktyabrdan uje jinoyat kodeksining 18-moddasiga binoan o'sha bo'lgan voqeani darajasiga qarab 3 yildan 20 yilgacha qamoq jazosi belgilanishi mumkinligi haqida xabar tarqaldi. Ushbu xabarga ko'ra, Jasur Umirov bir, ya'ni yolg'iz o'zi bo'lmagani va ushbu qizni tekshirishganda haqiqatan zo'rlangan va boshqa barobatda shunaqa holatlar bo'lganligi aniqlanganligi haqida xabar tarqaldi va bu narsa uje 10-oktyabrdan kuchga kirdi. Ya'ni Jasur Umirovga jinoyat kodeksining aytganimdek 18-ga qara jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu yerda aytishlarga qaraganda Jasur Umirov yolg'iz bo'lmagani va bir nechta do'stlari bilan birgalikda bu qizni birga o'sha kvartiraga olib kirib zo'rlagani haqida xabar tarqaldi. Endi bir tarafdan qizni oilasiga Alloh sabr bersin, bunaqa narsani ko'tarish, bunaqa narsani eshitish o'zi menimcha har bitta otaga juda ham og'ir va juda ham nima deydi, azobli bo'lsa kerak. Lekin men hozir aynan bu voqeaga ko'ra emas, balki umuman qilib gapiradigan bo'lsam, bir tarafdan abitna degan o'sha xafa bo'ladigan taraflari ham bor. Nimaga? Ba'zi insonlar ko'p eshitgan, men Andijonda ham bunday holatlar juda ko'p bo'lgan, o'zimni tanishlarim orasida ham. Qiz xola birgalikda yuradi, sevishadi, boshqa qiladi, kvartiraga kiradi, o'zi xohlagan holatda, ikki taraf xohlagan holatda shu narsa bo'ladi va natijada qiz yozib olsa, bola qamalib ketadi. Yoki umuman hech narsa bo'lmaydi, boshqa inson buzgan bo'ladi, qiz bilan birgalikda bo'lib qo'yadi, qiz meni buzdi deb turib o'sha insonni qamatib yuborgan. Yoki umuman uyushtirilgan holatlarda shaxsan o'zim juda ko'p eshitganman, juda ko'p ko'rganman. Ya'ni demoqchi bo'lganim, bo'rini og'za yesa ham qon, yemasa ham qon. Bu yerda balki rostdan ham Jasur Umirovda aybi bordir, yoki umuman aybi yo'qdir. Endi ko'pchilik aybi bor deydi. Nimaga? Sababi Jasur Umirovni bilasizlar, siz bilan biz sho'x, shaddod, erka deb ko'z o'ngimizga tasavvur qilamiz va o'shaning uchun birpasda bunday holatlar bo'lsa, haqiqatan bu narsa mavjud deymiz. Ko'rmagan bo'lsak ham, hattoki sham ushab turmagan bo'lsak ham. Demoqchi bo'lgan nima bo'lganda ham buni ustida albatta tepada insonlarimiz ishlayapti. Inshaalloh porasiz. Inshaalloh hech qanaqa nima deydi, oldi beri tanish bilasiz bu narsani oqilona hal qiladi degan umiddamiz. Eng avvalo ikki tarafga ham omad, sabr tilab qolaman shaxsan men. Bu yerga albatta sud natijasini tomosha qilamiz. Adashmayotgan bo'lsam 90% Jasur Umirovni Jasur Umirovga qarshi ketyapti. Demoqchi bo'lganim 90% Jasur Umirov 3 yildan 20 yilgacha qamalish ehtimoli yuksak. Bu ham o'sha qizni zo'rlangan darajasiga bog'liq bo'ladi ekan. Demak, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Green Card'ga murojaat qilish esdan chiqmasin. Kommentariyada Telegram kanalim mavjud. O'tib, o'sha yerdan batafsil tomosha qilishingiz mumkin. Sizlar bilan tez orada ko'rishguncha xayr. O'zingizni ehtiyot qiling aziz yurtdoshlar. Mening mazba deb umuman o'ylamam. Uf. Uf. Tushunib bo'ldim ekanman.